Yarim finalda tushgan koreyalik raqibingizni ismi kim edi? Bu koreyalik raqibimni ismi Kim edi. Shu menga juda ham qiziq. Shu koreyalik raqibingizni ismi kim edi? Yo, tushunmadingiz, o'zi uni Kim deb chaqirishadi. Shuni aytyapman. O'zi uni kim deb chaqirishadi? Ya hokim buva, qarang. Ha? Koreyalik raqibimga Ha? ota onasi Ha? Kim deb ism qo'ygan. Bu menga juda ham qiziq. Koreyalik raqibingizga ota onasi kim deb ism qo'ygan? Qarang, Aha. men Siz? tatamiga chiqqanimda Aha. qarshimda Aha. koreyalik raqibim Ha? Kim turgan edi. Shuni so'ramoqchi bo'lyapman sizdan. Siz tatamiga chiqqaningizda qarshingizda koreyalik kim turgan edi? Keling, sir bo'la.